Akramjon Sabirovimiz muqta, sizga sog'liq tilayman. Chin sin o'zgartirgan badbaxtlarni ursak bo'ladimi? Iflaslarga biz qanday javob qilsak ma'qul? Jinsini o'zgartirgan badbaxtlarni ursangiz, qo'lingiz kir bo'ladi, uni yuvib tozalab bo'lmaydi keyin. Unday iflos isqirtlarga Allohning la'nati bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytganlar. Bugun bir narsani aytayin, bütün dünyada satanizm tashkilotlari jiddiy suratda ish boshlashgan. Satanizm tashkilotlarini oldiga qo'ygan maqsadlari yer yuzidagi barcha dinlarni inqirozga uchratish. Nasroniylikni ya'ni parokanda qilishga bir qism ulgurdilar. Yahudiylikni asli yahudiylikni parokanda qilib bo'ldilar. Endi islomga hujum qilishyapti. Bu yo'llar ichida bu terror, har turli gaplar ishlardan tashqari aynan shu LGBTlar ni qo'llab-quvvatlash tashkilotlari satanizmga bo'ysunadi. Bularga kuchli suratda orqasidan dastak qo'yishadi. Mashhur ya'ni artistlar, men artist deyman, o'zi artist emas. Bularni artos deyiladi. Yunonchada artos degani behayo degani. Behayo jamoatni shakllantirib, o'shalar ichida gomoseksuallar, lesbiyankalar, shu transgenderlar, LGBT tashkilotlarini qo'llab-quvvatlashlik siyosati ketyapti. Bugun butun dunyoda bunga qattiq urg'u berilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni haqorat qilgan jirkanch ifloslar ham mana shu tashkilotning bir bo'laklari. Bularga qarshi biz nima qilishimiz kerak? Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga mahkam yopishib, u zotning muhabbatlarini izhor qilishimiz kerak, hayotda ko'rsatishimiz kerak. Bularga nisbatan ular xohlagan usulda javob qaytaradigan bo'lsak, ular o'ynagan siyosat amalga oshib ketib qoladi. O'sha Sharli Hebdo masalasida payg'ambar alayhi salatu va salomni haqorat qilib, karikatura qilib, jurnalda bosgan tashkilot o'zlarini siyosiy maqsadlariga bir muncha erishdi. O'sha avval ularni o'ldirib ketishdi va shu orqali islomni terror deyishdi. Fransiyadagi romonlik niqobli ayollarga taqiq qo'yishdi, masjidlarga har xil to'siqlarni qo'yishdi va buni yana qaytarishyapti. Chunki avval qilishganlarida natija bergan edi. Hozir yana qaytarishyapti. Bularning orqasida satanizm bor, ya'ni shaytonga sig'inadigan jamoalar bor. Bu o'sha galoboylarni ham, transgenderlarni ham orqasida bular bor. Ular iflos, jirkanch odamlar. Ularga samosud mutlaqo kerak emas. Biz o'zimizni sunnatimizni, o'zimizni atrofimizdagi biz mas'ul bo'lgan odamlarni iymon muhabbati bilan, islom shijoati bilan tarbiya qilish orqali ularga qarshi tura bilamiz.